Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar, hurmatli tomoshabinlarimiz, kanalimiz muxlislari. Mana Kitob tumani Sevas qishlog'idagi Asqar akaning naslchilik mol fermasi. Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida. Mana shved. Mana shu kletkaga ham bir 40 tacha bor ekan. Hammasi urg'ochi. Mana bu kattaroq sigirlar mana. Bo'g'oz tuqqani ham bor. Ey tepaga ham bu mana. Mana bollari, mana shular gidida taxminan 8 oylik mana shunday bo'ladi. 7 oylik, 8 oyliklari. Urg'ochi hammasi bu yerda mana. Hurmatli obunachilar, oyoqlari uzun-uzun, rangi toza, mana shved. Shved buzoqlar mana. Urg'ochi birinchi hammasi. Hurmatli obunachilar, men mana bular kichikroq. 5 oylik mana shunday bo'ladi. Mana bular gidita 6 oylik. Hurmatli kanalimiz muxlislari, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda siz yangi mehmon bo'lsangiz, hurmatli obunachilar, sotilyapti. Ancha partiyasi ketdi, Samarqandga sotilib ketdi. Hurmatli obunachilar, bugungi sanani aytib qo'yay. 22 yanvar sanasi 2023 yil. 2023 yil mana. Shved paroda ishqibozlari uchun. Mana bu yerda erkaklari bor mana. 6 oylik, 7 oylik, 8 oylik, katta kichik. Linki qaraydi. Mana bu o'g'illicha sut buzovlar bor. Bir 30 tala bor ekan, 30 tam 40 ta bor ekan ichiga. Sut buzovlar. Sut buzoqlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishingizni iltimos qilib qolardim. Shtobi video tarqalish uchun, ko'pchiliklarga yetib borish uchun. Ko'plar kommentariyaga yozishdi, Telegramga yozishdi, mana boring bitta kursda o'ting yana o'sha yerda deb. Mana hurmatli obunachilar, urg'ochi hammasi. Oyoqlari uzun-uzun. Qo'lga o'tgandan keyin agar qo'lga yana ham qaralsa, uy sharoitida yana ham boshqacha narsa bo'lib ketadi. Yana ham boshqacha narsa bo'lib ketadi. Mana shved sigir qilaman degan uchunlar yaxshi bir imkoniyat. Bu yerda hamma sotilmaydi. Ma'lum miqdori sotiladi. Ma'lum miqdori sotilishi mumkin. Ma'lum miqdori. Hurmatli obunachilar, like'larni bosamiz. O'z yordamingizni qizg'anmaysiz degan umiddaman. Iloji bo'lsa agar tarqataylik. Hurmatli obunachilar, o'z imkon bo'lsa ichkaridan kichikroqlarini ham mayli olib ko'rsatamiz. Mana firma. Tog'a assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi mana? Tog'aga gap yo'q. Umringizdan baraka toping. Necha yildan beri ishlaysiz shu yerga? 7 yil bo'ldi. 7 yil bo'ldimi? Xudo umringizni ziyoda qilsin aka. Mana 15-20 kunlik buzoqlar bular. Erkak urg'och aralash. Zakonni yeb ichishi garantiya, sifati, sog'lig'iga.
Zor zor, kustik masan, xudo ziyoda qilsin. Bulari 2,5 oylik, 3 oylik. Eng kattakoni 3 oylik. Erkak urg'och aralash ham bergan. Ana, shved paroda ishqibozlar uchun. Mana yana bitta zal. Bu yerda bir haftalikdan boshlab 4 oylikgacha bizovlar bo'ladi. Boynaklar bu yerga kiradi kichikka. Mana hammasini tagi pol. Mana. Mana pechga 2 mahal yoqib beriladi. Sovuq payti, qishki sovuq payti. Mana bu yerda mana sut ichadi bular. Katta kichigiga qarab 3 litrdan 4 litrgacha bir kunda sut ichadi. Mana mayli, mana bu yerdan ko'rsatib boraylik. Mana bular 3 oylik. 3 oy, 3,5 oy, maksimal bo'lsa shu 3,5 oylik bo'ladi. Mana bu yerda 3 oy, uzog'i 3,5 oylik. Uzog'i. Bular mana 20 kunlik. Yigirma besh kun mana shu yerda. Barakasını bilsin. Mana bir de erkekler mana. Maşam indi gidi de tur oyligi de sütten yine çıkayın gen. Katar olar yani bu 5, 6 oy, 7 oy. Mana bo'yiga agar keladigan bo'lsak 120 santimetrlar bo'yi chiqadi-da endi. Trig vazinga 220 kilolar chiqadi. 220 kilogramlar chiqadi. Kataroqlari. Erkaklar kamroq ekan, ancha sotilgan ekan-da. Hurmatli obunachilar, aytish esimdan chiqibdi, iloji bo'lsa telefoningiz yarkistini 80% ga
80% ga chiqarib oling. Mol yanada yaxshiroq, tiniqroq, yavniroq, aniqroq ko'rinadi. Erkaklar sotiladi hammasi. Urg'ochilardan lekin bilmadim nechtasi sotiladi. Nechta miqdori soni sotiladi. Unisini to'g'risi bilmadim. Ha. Telefon raqamlarini qo'yib o'taman. Mana bular hali g'unojin. Endi bilmadim. Kattaroqlari shu yil bahorlardan qochsa kerak. Bir haftaning ichiga bo'lgan narsa Qamashi tumaniga 12tami 12ta sotildi. 3 oy 3 yarim oyligi Rossiyadan turib pulini tashab berdi kartadan tashab berdilar. 12ta buzovda ham pulini sirazi Rossiyadan turib olib ketishdi. Samarqandga ham nechadir sotilgan. Onalari da mana mana shular mana. Bo'yi har xil, lekin eng kichigi 130 cm, eng kichigi bo'lmasa 140, 145 cm. 100 mana shu 140, 145 cm. Aziz tomoshabinlar, do'sti birodarlaringiz bo'lsa, chorvador tanishlar bo'lsa, videoni patletsa qilamiz, ulashamiz. Mana bu yerda endi hozir ko'zga yaxshi tashlanadimi, yo'qmi bilmadim. Hozir qor yoqqan, ancha sovuq. Bir ko'rsatib o'taman qayerga yurishini. Yozgi payti nasib bo'lsa, u yerdan ham bir olib ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Bahorlardan Mana, toza yaxshi shved. Mana bu yerda yurishadi mana. U aq ko'rinmaydi. 3-4 kilometrdan keyin chiqadi uji. Hamma mol ketadi apreldan. Hamma mol ketadi. Shu bilan keyin avgust oxirimi sentyabrga qaytib kelishadi. Yaylov bo'lib, bepayon keng dala. Mana shu yerda katta juda keng bepayon qir adri bor. Mana nasli hukzi bular. Bu bittasi hali. Ikkitasi anaqqa yuribdi. Mana bu ichiga ham bitta bo mana bu yerda. Mana oziqqa beruvchi traktor. Mana bu yerdan tarqatib ketar o'zi. Bana uyuyor.
kişiyle yaşamışlar. Ha, bundan önce de var. Ya, kimdiksizler doğruyorlar ya, ama kimdiksizler doğruyorlar ya, ama kimdiksizler doğruyorlar ya. Bana şimdi savdası kitap tozu, böyle yanıp Yakka bog'dan, Yakka bog' tumani, Qashqadaryo viloyati Yakka bog' tumanidan. Aka mana 3 kunlik bizov mana shu. Hali dabdura yuribdi, to'liq yurib kechga tushgan yo'qlar bu. Erkak. Endi sutni yubora olsangiz, katta sirtni olmoq bo'lmaydi. Gap sizga. Mana shu bilan hozir ikkinchisini ko'ramiz qani. Mana bu dald nasllikka yurgan 3 yil ishlab berdi. Endi yemga solindi bu. Xizmatini o'tab bo'ldi mana. Hozir ikkinchisini ko'ramiz, hurmatli obunachilar. Mana bu yerdan bir partiya bor ekan. Mana bu mi? Qaysi birinchisi mana shumi? Mana ba mana. Ayko otasi bor-da, dalchis bor bular. Meni bir haftalikmi? Otasining oti nima? Dalchis. Bilmaysiz nima qilib, nima qancha rat so'yimoq kerak. Kirimsa 6 litr qushingizga yetsa, 6 litr bo'lsangiz vaqti o'tmaydi. Ana shuni aytaman. Men sigirga qo'shgani 10 ta suti bor bitta kech. Endi masalan, mana shu sigir ham mana shu sigir, mana shu yerga tug'ilgan, so'zlar bilan katta bo'lgan. To'g'risida so'z kamida katta bo'ldi mana shu yerda. Masalan, qana sal arif turibdi hozir masalan endi. Nimasi o'tgan? Yerini katta ekani nechta sut beradi mana shu? Bizda kerak 20 ta sut bor kinga. 10 litr bir sog'im bor bizda kerak. Beradi. Katta narsa 145lar bor mana shu ham balandligi. Endi 20 ta sut bizda kerak, lekin katta yoshi bu yerga kechga kiradi mollar soat 4 dan keyin to'lib ketadi baqqa mol 2016 ikkinchisi hurmatli obunachilar ikkinchisi bu ham erkak mana shu bo'lsa 5 kunlik buzov mana shu irg'ochni nechib berasiz bular shunaqami ya man mana ikkinchisi mana shu undan sal kichikroq baraka bo'lla mana bu sal kichikroq 11 million 500 ming so'm 11 million 500 ming 6 millionga 5.5 million so'm mana shu mana bu yanki bundan kattaroq tushgan 11 million 500 mingga ertalab Yakkabog' tumaniga olib ketishadi nasib bo'lsa Xudo xohlasa mana talla olishga bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bizlarni kuzatib borishda davom eting. Kanalimiz videolarini kuzatib borishda davom eting. Agarda yangi mehmon bo'lsangiz kanalimizda podpisatsiya tugmachasiga bosib qo'yish hamda qo'ng'iroqchaga bosib qo'yishni unutmaysizlar degan umiddaman hurmatli obunachilar mana 11 million 500 ming so'mga Xudo xohlasa ertaga ertalab Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga ketadi bu ikkovi. Boya birinchisi 3 kunlik, bunisi 5 kun yo 6 kunlik mana shunisi. U kattaroq bala bergan ekanda. U 6 millionga bitta, bu 5.5 million so'm. 5.5 million so'm. Mana hurmatli obunachilar, mana ikkinchisi tuturing arqasidan mana 3 kunlik katta narsa bergan ekanda katta buzov tushgan
70 kilo bom. Neç kilo bom bura? Suya yakarak izlemem. Ya ayaklar uzun uzun eken lekin. Buran opkeyam, baqvatlikkeyam. Kit ya mana. Kallasi mana. Ustidan nogul. 6 million sim mana shu. 6 million mana kinnik ichishmagan. 3 kunlik. Hayır, çok tükür. Bu 100 milyondan açıldı sana. Açık maşın mı? Mehmet, bu oğlan mı? Hayır, kanalım. Nasıllık, kimge kireye bize, katta konu. Tayyor. Ha, koçer abi. Tayyor? Kim radır, nasıllık ki yok mu diyordu? 150'den kanmaz bu ye. Nasıllıkka toza malla mana qiloqlari kimga nasıllık qilayotgan bo'lsa mana biz yorug'lik chopdi dag'dan yaxshi olib bo'lmayapti mashi sotildi mana. Pulli sanalopti mana. Barakasi bo'lopti. Hurmatli obunachilar, kanalimizda uzoqlashmaysiz. Bizni kuzatib borishda davom etinglar akalar. Like'larni bosamiz. Iloji bo'lsa. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Qayerga, qayerga turibdi? Qayerda turibdi?